Menga qara. Ne? Bugundan boshlab sen oyingni qizi bo'lasan, tushundingmi? Menga qarang. Хороший. Sina qizish bo'laman. Qizishman-ku. To'polon, Xafa bo'lasiz. to'polon qilyapsan chunki, bolam. Bilan qilmaman. Bo'pti, endi unda kechirsiz bo'ladi-ku. Kechirimni chiroyliroq so'ra, xafa bo'lib so'ra, kechiring, adajon de. Yo'q, kechirib so'ramayman. Oy. Xafa bo'lib so'ramayman. Qanaqa so'raysan? Man baqirib so'rayman. Qanaqa bo'ladi u? Baqirib so'rab. Qani, bitta so'rab ko'rchi, o'ylab ko'raman. Ada, man sizni sevaman, ada. Sani 9 oy qornida ko'targan onangga aytadigan gaping bormi? Ha, dadam juda yaxshi ko'raman, jonim dadam. Sen ömrüme. Seni kim cho'miltiradi? Ayam, Seni kim bog'chaga olib boradi? Ayam, Senga kim мороженое beradi? Ayam, Seni kim ko'chaga olib chiqadi? Ayam, Senga kim chiroyli ko'ylaklar olib beradi? Ayam, Sen kimni yaxshi ko'rasan? Dadamda. Dadamda. Anakay, shuncha tug'asan, qaraysan, katta qilasan. Qiz bola baribir otasini sevadi. Man sizni qorningdan tuqqan bo'layman. Man tuqqanman shekilli qornimdan, dadang bas. Ikkala tuqqansanda. Ha, Ifora. Oh, Iforayu. Dadasi. Yi, dadami sen? Mama? Yi, sen momami? Sohiba mamosi? U sohiba mamosi. Feriza mamosi? Meni qizim bor-ku, meni qizim. Dunyoning eng go'zal qizi. Bir boqishiga umringni berasan. Bir ovozini eshitsang, oyoqlari tagiga dunyolarni to'shaysan. Agarda u bir jilmaysa, qishlar yozga aylanadi. Yaxshiyam borsan, gul qizim o'zimni. Men o'zimni kreditga o'xshataman. Hamma boshida xursand bo'lib ko'taradida, sal turib og'irlik qilishni boshlayman. Keyin boshlanadi bahona qilish. Tashqari chiqib kelay, belim og'ridi, чё-то manga injiqlik qilyapti. Hamma bir-biriga aldab, dadam kelguncha idishlarni yuvib qo'yishim kerak. Ana u Tannoz xonim bola injiqlik qildi deb meni aybdor qiladi. Bu kishimga bitta Wi-Fi bilan telefon bo'lsa bo'ldi. Dadam kelishiga yaqin tipirchilab qoladi. Sal injiqlik qilsam bo'ldi, videolarga olib shantaj qiladi. Bo'pti, men to'yga ketdim. Baqray sening.